Tog'am, man yig'lab yuboryapsan, nima deyapsan, o'g'lim? Ha, Ibodat, asalim. Спасибо, мама, за вашу любовь и заботу. Я буду хорошо учиться, чтобы вы гордились со мной. Я вас очень люблю. Endi nimaga yig'laysan? Men ham seni yaxshi ko'raman, asalim. Men ham. Yaxshi ko'raman man sizni. Nima qilyapsiz? Man sizni yaxshi ko'raman. Men sizni yaxshi ko'raman. Bag'rimga sog' bo'linglar, dada, rahmat sizlarga. Ha? Bag'rimga sog' bo'linglar, dada, rahmat. Endi nima yig'layapsan, o'g'lim, tashla. Я вас люблю. Sizni yaxshi ko'raman, dada. Tushunmadim, bola. Sizni yaxshi ko'raman, dadajon. Ye, man ham sizni yaxshi ko'raman, otam, nima bo'ldi? Ketmaysan? Yo'q, nima? Man sizni yaxshi ko'raman, dada, bag'rimga sog' bo'ling. Ye, jonim balam, mani otam, mani toychag'im, man yig'lab yuboryapsan, nima deyapsan, o'g'lim? Man sizni shuncha jon aytsam, siz menga indamaysiz. Urmaysiz ham. Xo'p, dadajonim. Sog' salomat bo'ling. Xo'p, dadajon, jannatim dadam. Ayam yerdi, ayajon, dadajon, jannatim. Yig'lamang endi. Xo'p, yig'lamayman. Yaxshi o'qing. Xo'p. Bilimlarni vaqtida oling. Sog' Baxtimga sog' bo'ling. Endi maktabda yaxshi o'qiyman. Yashang, bolajonim, o'zingizni xafa qilmanglar. Xo'p. Xo'p, asal o'g'lim, xo'p. Xo'p.